Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz 67-yunitda bo'lib o'tadi. Bugungi mavzumiz ham sodda va oson mavzulardan biri va albatta sizga ushbu mavzuni osonroq hamda soddaroq qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Faqatgina sizdan talab qilinadigan narsa yaxshilab e'tibor berib, darslarni kuzatish bo'ladi. Demak, darsni boshladik. Countable and uncountable. Otning sanaladigan, sanalmaydigan turlari mavjud. Ya'ni avvalambor ot nima degan savol keladigan bo'lsak, bu ot bizga notanish mavzu emas. Bu haqda ancha gapirayotganmiz. Demak, ot ingliz tilida noun bo'ladi hamda kim, nima so'roviga javob bo'luvchi dunyodagi barcha so'zlar kiradi. Nima? Olma, kim? O'qituvchi. Nima? Uy, kim? Do'stim. Mavzuga to'g'ri beramiz. A bottle, some water. Demak, o'sha sanaladigan hamda sanalmaydigan ot ga misol bo'ladigan ba'zi bir so'zlar bilan mavzu boshlangan. A noun can be countable or uncountable. Demak, ot countable, ingliz tilida countable sanaladigan, uncountable sanalmaydigan deyiladi. Ya'ni ot sanaladigan va yoki sanalmaydigan bo'lishi mumkin. Countable nouns, ya'ni sanaladigan otlarga misol keltirilgan. For example, misol uchun a car, a man, a bottle, a house, a key, an idea, an accident. Ya'ni mashina, erkak kishi, shisha idish yoki uy, yoki a bottle, two bottles, three men, four houses. Ya'ni otlarning ko'pligi nazarda tutiladi. Bitta shisha idish, ikkita misol yoki plastik plastmassa idishlar nazarda tutiladi yoki odamlar, erkak kishilar, uylar. Endi o'zi bu mavzuni o'zi nomi ham sizga aytib turibdi. Otlar sanaladigan, sanaladigan, ya'ni sanasa bo'ladigan narsalar bular sanaladigan otlar hisoblanadi. Lekin sanab bo'lmaydigan narsalar bular sanaladigan ot hisoblanadi. Ya'ni sanab bo'lmaydigan narsalar bular nima? Masalan, suv. Suvni sanolmaysiz, bitta, ikkita, uchta tomchidir. Yoki qum. Qumni ham sanolmaysiz, bitta zarrasi, ikkita zarrasi deb. Yoki havo. Havoni ham ushlab ham bo'lmaydi, sanab ham bo'lmaydi. Mana shunaqa narsalar, shunaqa turdagi narsalar bular sanalmaydigan otlar hisoblanadi. Ya'ni inglizda uncountable nouns. Lekin sanasa bo'ladigan narsa bitta, ikkita, uchta erkak, to'rtta uy yoki uylar, uni sanab ko'plikka aylantirib ayta oladigan otlarimiz bular sanalmaydigan otlar hisoblanadi. Davom etamiz. Demak, you can use 1, 2, 3. Siz yana 1, 2, 3 deb o'sha sonlarni ayta olasiz, deyapti. Countable nouns. Sanaladigan otlarni deyapti. You can count them. Siz ularni sanay olasiz. 1 bottle, 2 bottles, 3 men, 4 houses. Ko'rib turganingizdek. Countable nouns can be singular. Sanaladigan otlar birlikda bo'la oladi. Albatta, sanaladigan otlar birlikda bo'la oladi. Masalan, mana bitta misol uchun butilka deyishingiz mumkin, shisha deyish yoki ko'plikda bo'la oladi, two or more, ikki, uch yoki undan ko'p sanashingiz mumkin, two bottles, three men. Single plural, misol keltirib qo'yibdi, a car, demak cars birligi ko'pligi, the car, two cars, my car, the cars, some cars, many cars. Demak, mashina, mashinalar, mashina, o'sha mashina yoki ikkita mashinalar, mashina, mashina, nechta mashinalar, ko'plab mashinalar deb o'sha sanaladigan, ya'ni countable nounda birligi, ko'pligi bo'ladi deb aytib o'tib ketilyapti. Bunaqa aytilishiga ham sabab bor. Mavzu davomida ko'ramiz. Misollarda ko'rib chiqamiz. I've got a car. Menda mashina bor. New cars are very expensive. Yangi mashinalar juda qimmat bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, qora ranglarda ajratib ko'rsatilgan countable noun, ya'ni sanaladigan ot misollarda qanday keladi? Birlikda kelishi mumkin, ko'plikda kelishi mumkin. There aren't many cars in the car park. Demak, mashina parkovkasida, parkida ko'p mashinalar yo'q. You can't use the singular car bottle key alone. You need a an. You can't get into the house without a key. Not without key. Yana shu narsani aytib o'tilyaptiki, siz mana shu otlarni, mana car, mashina, bottle, shisha idish yoki butilka deyishingiz mumkin, key, kalit, deb ular sanaladigan otlar, to'g'rimi? Mana birlikda kelyapti bu otlar.
Bu otlarni siz yolg'iz ishlata olmaysiz. Yoki ularni ishlatishda mana bu artikl bilan birga ishlatasiz. A yoki M. Ko'rib turganingizdek, birlikda bo'lgan otlar yolg'iz ishlatilmagan. Mana a car yoki the car yoki my car. We can't get into the house without a key. Biz uyga kalitsiz kira olmaymiz. A key. Ko'rib turganingizdek, noaniq artikl a bilan birgalikda ishlatilgan. Not without key. Shunchaki key'ni o'zini ayta olmaysiz. Demak, birlikda keladigan otlarni deyilyapti. Singular degani ingliz tilida birlik degani. Birlikda keladigan otlarni siz gapda ishlatayotganingizda shunchaki o'sha so'zni quruqdan-quruq o'zini gap tuzormaysiz deyapti. Uni yonida mana shunday artikl bo'lishi kerak deyapti. Shu bilan birgalikda sizga mana bu yerda misol keltirib o'tayapman. Qarang, a car mana. A car yoki the car. Davom etamiz. Uncountable nouns. Ana endi navbat sanalmaydigan otlar. Boya tushuntirib o'tgandek, suv yoki havo dedim yoki qum dedim. Mana shunaqa otlar sanalmaydi dedim. Endi mana shunaqa otlarni yana davomiy ro'yxatiga to'g'ri bering. Water, suv, air, havo, rice, guruch, salt, tooth, plastic, plastmassa, money, pul. Endi money degan so'z keladigan bo'lsak, ko'plar aytishim mumkin, voy, pul sanaladi-ku, nima uchun endi sanalmaydigan otga ot turiga kiritilyapti deb. Endi to'g'ri bering. Pulni qiymati sanaladi, lekin o'zi sanalmaydi. Ya'ni 500 so'm pul bo'ladigan bo'lsa, 500 so'm pul deb qiymatini sanab aytasiz, lekin o'zini sanolmaysiz. Ya'ni 500 taga bo'lib tashlamaysiz o'sha pulni. Yirtib-yirtib. O'shaning uchun shuni hisobga olib money sanalmaydigan ot turiga kiritilgan. Demak, music, musiqa, tennis, demak, sport turi. Mana shular sanalmaydigan otlar hisoblanar ekan. Endi sanalmaydigan otlarni sanalgan otlardan yana bir farqi nimada? Buni ham ko'rib chiqamiz. You can't say 1 2 3 these things. Demak, siz mana bu sanalmaydigan ot turiga kirdimi, ularni hech qachon 1 2 3 deb sanoq berib sanolmaysiz. Albatta bitta suv, ikkita suv, uchta suv deya olmaysiz. Bo'lishi mumkin, u suvlar stakanga quyilgan bo'lsa yoki biror bir butilkaga qo'yilgan bo'lsa, biror bir maxsus idishga qo'ygan bo'lsa, o'sha idishni nomini aytib sanab aytishingiz mumkin. Masalan, bir piyola suv, bir stakan suv deb o'sha idishi bilan sanab aytishingiz mumkin. Lekin suvni o'zi sanalmaydi. Xuddi shunga o'xshab tuz va boshqa shu kabi sanalmaydigan otlar ham. Davom etamiz. Uncountable nouns have only one form. Demak, sanalmaydigan otlarning faqatgina bitta shakli mavjud. Demak, money, the money, my money, some money, much money. I've got some money. Menda biroz pul bor edi. There isn't much money in the box. Qutida ko'p pul yo'q. Money isn't everything. Pul har narsa emas. Misollarda ko'rib chiqdik. Demak, you can't use an uncountable nouns. Demak, siz sanalmaydigan otlar bilan mana bu an noaniq artiklni ishlata olmaysiz deyilyapti. Lekin sanaladigan otlarda ishlatsa bo'lar edi. Mana ko'rib turgansek, a car. Mana a car hamda ishlatishingiz kerakim deb aytilganda you need an. Demak, bularsiz ishlatib bo'lmaydi deyilgan. A key misol uchun kalit. Nima uchun endi bunda ishlatib bo'linmaydi deyapti? E'tibor bersangiz yoki eslasangiz o'sha an noaniq artikli buni tarjimasi bir degan ma'noni berar edi. Va mana shu sababli ham bir degan ma'no bergan uchun ham buni sanalmaydigan otlar bilan birga ishlata olmaymiz. Agar ishlatsangiz bitta pul, bitta suv bo'lib mana shunaqa tarjima berib qoladi. Shunchaki busiz ishlatamiz mana. Qo'ysangiz xato hisoblanadi. A artiklini ustidan chizib qo'yilgan. But lekin deyapti, you can say a piece of, a bottle of, plus uncountable noun. Boya aytib o'tganimdek, mana bu yerda aytdim, suvni sanay olmaysiz, lekin suvlar, suvni maxsus bir idishga quygan bo'lsangiz, misol uchun piyolaga yoki stakanga quygan bo'lsangiz, bir piyola suv yoki bir stakan suv deb idishi bilan sanab aytishingiz mumkin dedim. Endi mana shu narsani gapiryapti xuddi shu yerda. Lekin siz deyapti, bir bo'lak yoki bitta idish
degan so'z birikmalari bilan piece of degan bir bo'lak degan, a bottle of degan bir butilka, bitta bir shisha idish degan ma'no beradi. Shunaqa so'z birikmalari yordamida deyapti, sanab ayta olasizmi? Nisbatan ko'p ishlatiladigan, sanalmaydigan otlarni yozib qo'yibdi. Mana a bottle of water. Bir butilka suv yoki bir shisha idish suv deyishingiz mumkin. A piece of cheese. Bir bo'lak pishloq. A bowl of rice. Bitta idish guruch yoki bir kosa guruch deyishingiz mumkin. A carton of milk. Demak, bir karobka suv, maxsus bir konteynercha idishchasi bor, demak o'sha nazarda tutiladi. A bottle of perfume. Perfume degan duxiy, bu ham sanalmaydi, lekin qachonki u maxsus bir idishga quyilib joylashtirilgan bo'lsa, mana shunday holatda a bottle of perfume deb sanab aytishingiz mumkin. A cup of coffee. Bir chashka qahva. A bar of chocolate, bir plitka shokolad. Bu ham maxsus bir o'zining korobkasi, qog'ozga o'ralgan bo'lsa, o'shunda a bar of chocolate deb aytishingiz mumkin. Xuddi shunga o'xshab qolgan so'zlarni ham tarjima qilib, bu quyidagi so'zlarni yodlab chiqishingiz kerak bo'ladi. Ana endi biz demak, sanaladigan va sanalmaydigan ot turini hamda uni misollarda ko'rib chiqdik. Va buni qanchalik yaxshi tushundik yoki yo'q, mashqlarda o'zimizni bilimizni sinab ko'ramiz. Demak, exercise 67.1. Tushuntirishni boshlayman, qanday bajarishni. What are these things? Bu narsalar nima? Some are countable and some are uncountable. Ba'zi birlar sanaladigan va ba'zi birlar sanalmaydigan otlar ekan. Write an if necessary. Noaniq artiklni yozing, kerakli joyga deyapti. The name of these things are. Demak, quyidagi ko'rib turgan narsalaringizning nomlari mana bu yerda tayyor berilgan qutida. Bucket, envelope, money, sand, toothbrush, wallet. Bular tarjima qilib chiqasiz. Endi mana bunga e'tibor bering. It's salt. Bu tuz ekan. It's salt. Tuz. Demak, tuz degan so'z topasizda. Men kitobda o'zi o'chirib yozib qo'yibdi. Tuz sanalmaydigan ot hisoblanadi va sanalmaydigan ot hisoblangani uchun bizga an artikli kerak emas. Demak, ishlatmaymiz. Shunchaki salt degan tuz yozamiz xolos. Ya'ni salt degan so'zni yozamiz xolos. Ana endi navbatdagi ikkinchi gapga qarang. Demak, qoshiq. Qoshiqni sanasak bo'ladi. Bitta qoshiq, ikkita qoshiq deb. Demak, bu yerda qoshiq degan so'z spoon. Spoon degan so'zni kitobda o'zi topib, mana bu yerda yozib qo'yibdi. Qoshiq sanalganligi uchun ham demak, an artiklini ishlatsa bo'ladi. Shuni hisobga olib, it's a spoon deb yozilgan. Va qolgan otlarni qolgan so'zlarga moslab to'g'ri topib, an artikli ishlatilishi kerak bo'lgan joylarga qo'yib, to'ldirib yozib chiqishingiz kerak bo'ladi. Navbatdagi mashq 67.2. Some of these sentences are okay, but some need an. Write an where necessary. Demak, ba'zi bir gaplarda hech qanday xato yo'q, hammasi joyida deyapti. But some need an, lekin ba'zi bir demak, gaplarda an artikli ishlatilishi kerak bo'lgan joylar bor. Agar shu ishlatilishi kerak bo'lgan joylar bo'lsa, shuni yozib qo'ying deyapti. Misol uchun, birinchi gapga to'g'ri. I don't have watch. Watch degani ikki xil ma'noda keladi. Agar u fe'l bo'lib kelsa, tomosha qilmoq, misol uchun televizorda nimadirni tomosha qilmoq ma'noda keladi. Lekin bu yerda fe'l ma'nosi emas, ot ma'nosida kelgan, ya'ni qo'l soat degan ma'noni beradi. Meni qo'l soatim yo'q bo'lgani uchun qo'l soat sanaladi. Sanadigan otga biz an artiklni qo'yib aytishimiz kerak degandim. Demak, I don't have a watch. I don't have a watch. Meni qo'l soatim yo'q. Demak, a watch ishlatilishi kerak. Siz mana shuni yozib qo'yishingiz kerak. Do you like cheese? Pishloqni yoqtirasizmi? Demak, pishloq bu qanaqa ot? Pishloq sanalmaydigan ot edi. Sanalmaydigan ot bo'lgandan keyin biz sanalmaydigan ot bilan an noaniq artiklni ishlata olmas edik. Xo'p, mana bu yerda misolda keltirilgan sanalmaydigan ot deb. Mana ko'rib turganingizki, mana cheese pishloq sanalmaydigan otni sanaladigan holatga keltirishi mumkin. A piece of so'z birikmasi bilan deb boy aytib o'rganib ketdik. Mana quyidagi sanalmaydigan otlarni sanaladigan holatga aylantirishimiz mumkin deb. Lekin bu yerda sanaladigan holatga aylantirilmagan, shunchaki cheese deb qo'yib. Do you like cheese? Pishloqni yoqtirasizmi? Demak, u sanalmaydi, shunchaki to'g'ri gap yozilgan, a artikli ham qo'yilmagan va gap to'g'ri tuzilgan. Okay. Qolganlarini esa mana uchinchisiga to'g'ri, I never wear hat. Men hech qachon, demak, shlyapa kiyib yurmayman, deyapdi. Shlyapa sanasa biroz bitta shlyapa, ikkita, uchta deb. Demak, sanaladigan ot bo'lgandan keyin an artiklni qo'yasiz, hamda mana ko'p turganingiz birlikda kelib turibdi. I never wear a hat. A hat.
Xuddi shunday tarzda qolgan gaplarni tamomlab qo'yasiz. 67-3. What are these things? Bu narsalar nimalar? Write A of for each picture, use the words and the boxes. Ko'rib turganingizdek, hamma otlar sanalmaydigan otlar, ya'ni sud turibdi, mabiyoda nima ekan bu? Taxta, mana sud turibdi, misol uchun mana bu taxta turibdi. Yoki suv, shokolad, qahva, qog'oz, sho'rva, xlib, asal, mana non, mana shular. Bular hammasi sanalmaydigan ot hisoblanadi. Lekin bularni sanaladigan holatga keltirish mumkin. Bir bo'lak yoki bir chashka suv, bir chashka sut yoki bir bo'lak non, bir bo'lak yoki bir plitka shokolad, chashka qahva yoki bir kosa sho'rva, bir bo'lka non, bir banka asal deb mana shunaqa so'z birliklari bilan, so'z birikmalari bilan sanalgan holat keltirish mumkin. Endi bizga aytilyaptiki, mana shu narsalarni sanaladigan holatga keltiring deb. Demak, quyidagi otlarni ko'rib chiqdingiz rasmlarda. Endi mana shu sanaladigan holatga keltirish uchun yordam bo'ladigan so'zlar mana bu yerda turibdi. Ba, bowl, cup, glass, jar, low, piece mana. Va mana bu otlarni ingliz tilida qanday nomlanishi ham turibdi mana bu yerda. Bread degan non degan mana. Rasm bu yerda turibdi non. Chocolate, shokolad, honey, asal. Ana endi kitobda o'zi siz uchun yordam berish uchun mana birinchisini o'zi yozib qo'yibdi. Mana bu yerda sutni olingan. Va mana bu yerda nimaga o'ralgan? Kartongami? Bir maxsus o'zim yechishiga. A carton of milk. Ko'rib turgansiz mana. A of. Mana A nuqta nuqta of nuqta nuqta. Mana shu so'z birikmasida ofli birikmani qo'llab, bitta sanalgan yotdan sanalgan holatga keltirib berdi. Ana endi siz qolgan so'zlarni bir-biriga bog'lab, chiroyli qilib, sanalgan holatga keltirib, gaplarni to'g'rilab qo'yasiz. Va ushbu 67-unitni to'g'ri bajardingizmi yoki yo'qmi o'zingizga o'qituvchi bo'lib tekshirasiz. Kitobda oxirgi odatdagi o'tamiz 67-yu. Demak, 67-unitning javoblarini topib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rib turgansiz, mana 67-unit, 67-1, 67-2. Mana boya tushuntirdim-ku. Agar o'sha gap to'g'ri bo'lsa, okay qo'yasiz, agar noto'g'ri bo'lsa, mana biz 3-chi gap bajaradik, ahat deb. Shunday tarzda to'g'ri javoblarga qarab, o'zingizni bajargan mashqingizni tekshirib chiqasiz va chiqqan xatolarga qarab, qanchalik shu mavzuni to'g'ri tushundingiz yoki yo'q, aniq bo'ladi. Agarda bajarilgan mashqlaringiz yuzasidan biror tushunmovchiliklar yoki savollar paydo bo'lsa, marhamat qilib izohlarda savollaringizni qoldiringlar. Inshaalloh tushuntirib beraman. Keyingi darslarda ko'rishguncha, goodbye.